santimetr. Bir desimetrimiz nechi santimetr? 10 santimetr. 100 santimetr. 100 santimetr. 1 millimetr. Metr deyapti. 1 metr. Ming gram. Bizlar o'sha bilimlarni esda olib qolibdi. Bu o'zida qoladi endi. To'g'ri javob bo'lgani uchun. Xo'p, endi so'rang qizim. 15 metrda necha santimetr bor? Hop, buning uchun biz nimani aniqlab olishimiz kerak? 1 metrda necha santimetr bor? Hop, necha edi? 1 metrimiz necha santimetr? 1 metrimiz necha santimetr? 100 santimetr. Endi 15 metr necha santimetrligini topish uchun 100 ni 15 ga ko'paytirdik. 100 da nechta 0 bo'lsa, shu 1500 nima ekan? Santimetrga teng ekan. Ozgina 7 kere 8 56. 54 bo'lsa 6 ga 9, 11 ga ko'paytirsa 2 ga 22. Barakalla. Harakatlarni yozlagan ekan. Endi o'g'il bolalar. Hop, boshladik Abujafar, o'rtaga chiq. Bularnikini alohida